So'nggi soniyalar. Vaqt tugadi deb o'ylaysan. Jamoang mag'lub bo'ldi deya tan olasan. Yuragingni urishi quloqlaringga eshitilayotgandek. Qo'llarini sovuq bosadi. Hatto nafas olish ham og'irdek. Va Ronaldo. Kelly, it runs for Aguero! Eyes on the prize, and the prize is big to stay alive. Bum! Bitta lahza stadionni junbushga kelishi. Odam o'zini yo'qotadi. Badanni titroq bosadi. Ko'zlaring xohlamasangda yoshga to'ladi. Bu gol emas, bu mo'jiza deysan. Bu futbolning eng shafqatsiz va shu bilan birga eng go'zal tomoni. So'nggi daqiqalar. Bu faqat kuchlilargina bardosh beradigan sinov. Barchaga assalomu alaykum. Tezkor xabar kanali yana qaytdi. Video nomidan ko'rib turganingizdek, hozir so'nggi daqiqalar haqida gaplashamiz. Agarda siz ham futbolni yoqtiradigan bo'lsangiz, albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bugungi dastur boshlandi. Manchester derbilari har doim qonli va hissiyotga to'la bo'ladi, bilasiz. 2024-yil 14-dekabrdagi o'yin esa bizga Ser Alex Ferguson davrini eslatib yubordi. Haqiqiy qahramon esa Amad Diallo edi. 88-daqiqada u penalti ishladi. 90-daqiqada esa so'nggi hujumini golga aylantirdi. Yaxshiyam Gvardiolaning sochlari kal edi. Aks holda katta ehtimol bilan bu kambekdan keyin to'kilib ketardi. Hammasi allaqachon hal bo'lgandek. 90-daqiqada Paris Saint-Germain klubi futbolda hukmni vaqt emas, balki lahzalar hal qilishini isbotladi. Paris Saint-Germain! Dunyo Yaponiya mo'jizasiga ishonib ulgurgandi. Hisob 2-0. Grand terma jamoa esa maydonda adashib yurgandek ko'rinardi. Bir necha daqiqalar, uchta gol va orzular parchalandi. Yakuniy qarshi hujumdagi gol esa Yaponiyani o'z uylariga yig'latib yubordi. O'yinni o'zimizniki qilib olamiz deb futbolni o'ldirib, vaqtni cho'zib turgan bir paytda Enfieldda vaqt umuman boshqa kuchga ega ekanligini ko'rdik. 90 daqiqaga qo'shib berilgan soniyalarning so'nggisida Van Dayk Simeoneni butunlay o'zini yo'qotishiga sabab bo'ldi. Wayne Rooney qarib qolib, AQShning qandaydir klubida o'ynab yurgan paytida ham o'zining prime davridek pas berdi va raqibidan g'alabani yulqib oldi. Nima deymiz? Ser Alex Ferguson shogirdlarining qonida ham kambek bordek. Hat-trick for Costa! Bu yaqinda bo'lgan o'yin. Hali sovib ulgurmagan. Yamal Yevropa Chempionlar Ligasini yutaman deb yurgan paytlar. 10 yil deganda endi kubokka ikki qadam qolgandi. Inter esa shuni ko'rsatdiki, hatto mag'lub bo'layotgan paytida ham San Siroda sukut bo'lmaydi. Thuram lo salta, gli va via. Thuram in accelerazione, la palla passa, Taremi la giusta, Frattesi! Davide! Frattesi! Sempre Frattesi! Sempre Frattesi! Sempre Frattesi! Euro 2024. 1/8 final qo'shib berilgan daqiqalarning so'nggi soniyalarida Jud akrobatik uslubda gol urib, jamoasini musobaqada olib qoldi. Xayr, Slovakiya. Jude Bellingham! Ball kommt rein. Bavariya hali tirikman deb turgandi. Kambekka umid bordek. Tinimsiz hujumlar. Biroq Frankfurt jamoasi so'nggi xanjarini Bosni mahv etish uchun urdi. Butun Germaniya his qilgan gol bu. Eintracht Frankfurt! Ekstase auf Hessisch! Hier! Yevropa Chempionlar Ligasining chorak finali. City hammasini nazorat qilayotgandek. Biroq qirollik klubi uchun bitta lahza hammasini tubdan o'zgartirib yuborish uchun yetarli. Merseyside derbisida Liverpool g'alabani olib ketdim deb turgandi. Goodison Park esa bunga rozi bo'lmadi. Tarkovskiy so'nggi golni urdi. O'sha o'yinda sharhlovchi aytganidek, Absolutely unbelievable. Look at the scenes at Goodison Park. Now it's all spilling over down there because Curtis Jones is unhappy with Abdoulaye Doucouré celebrating in front of the Liverpool. A bottle's just been thrown in from that section. Two are going to go here after the full-time whistle. AQSh bu o'yinda qizil kartochka olib, kamchilikda o'ynayotgandi. Nimagadir AQSh terma jamoasini qo'llab-quvvatlaydigan sharhlovchi xuddi Panamani ustidan kulgandek "Where is Ramos?" deydi. Bilasiz, Ramos 93-daqiqalarda juda ko'p gol urgan, biroq bu o'yinga hech qanday aloqasi yo'q. U panamalik ham, AQShlik ham emas. Shunchaki mem sifatida aytilgandi. Va so'nggi gol. Waterman nafaqat AQShni mag'lub etdi, u jonli efirni ham egallab oldi. Italiya derbisi: Juventus va Inter uchrashdi. Ikki jamoa o'rtasidagi eng prinsipial qarama-qarshilik. O'yinning 3-3 hisobida yakunlanishi bu Inter uchun turnir jadvalidagi g'alaba degani edi. Who has produced the match-winning moment? Surely in time. Bolakayning alam ko'z yoshlariga e'tibor bering. Lyon bu o'yinda hisobni saqlab qolish uchun to'liq himoyaviy rejimga o'tdi. Biroq o'yin oxirida Manchester United o'zining prime davrini eslatib yubordi. 120-daqiqada Kobbi Maynu sovuqqonlik bilan zarba berdi va hisobni tenglashtirdi. Ammo bu bilan hammasi tugamadi. Oradan ko'p o'tmay Harri Maguire oldinga chiqdi. Butunlay himoyaga yotib olgan Lyonni jazoladi. Mana o'sha bolacha hali ham yig'lamoqda. Bu safar ko'z yoshlarining sababi o'zgardi. Bu o'yinda ijtimoiy tarmoqlarda portlashiga sabab bo'lgan inson Ronaldoni muxlisi edi. IShowSpeed "Agar Messi shu o'yinda gol ursa, men uning fanati bo'laman" deydi. Albatta, Messi bu gaplarni eshitmadi, biroq jarima zarbasini ideal darajada amalga oshirdi va gol urdi. IShowSpeed esa butunlay aqldan ozdi. So'nggi daqiqalar hayajonli bo'lishi uchun kambek bo'lishi shart emas. Germaniyaga g'alaba shart edi. Jamoa butunlay hujumga o'tdi. Oxirgi daqiqalarda darvozabon ham hujumga o'tdi. Aynan shu paytda Koreya terma jamoasi to'pni olib qochdi. Son Hyon Min bo'sh qolgan darvozaga to'p kiritdi va amaldagi jahon chempionini guruhda qoldirib yubordi. O'sha yillari nemislar dindoshimiz Mesutdan voz kechgandi, esingizdami? Sharmandali natija. Jamoa holatiga juda ham mos edi. 2-0, that is it. All over. Amid wild. Odatda himoyaga yotib olgan jamoalar jazolanadimi deyman. 90+4-daqiqada Tottenhem o'yin tugadi deb o'yladi. Ammo Ramos bu o'yinni penaltilargacha olib bordi. Yakunda Paris Saint-Germain penaltilar seriyasida Tottenham Hotspurni kuboksiz qoldirdi. Arsenal chempionlik poygasida o'sha mavsumda Manchester City bilan chempionlik uchun kurashayotgan edi. Bu o'yinda ochko yo'qotish poygada katta zarba bo'lardi va klubni mutlaq umidsiz qoldirardi. 90+7-daqiqadagi gol bilan Arsenal chempionlik uchun bo'lgan umidini tirik qoldirdi. Bu oddiy guruh o'yini emas, bu afsonaviy o'yin. Bu haqiqiy imtihon edi. Ispaniya tarkibi kuchli, biroq Portugaliyada bitta futbolchi bor. Uning het-trigi Portugaliyani mag'lubiyatdan qutqardi. 3 golga 3 ta gol bilan javob. 3-gol esa shedevr. Genius! Xorvatiya qo'shimcha taym ularning hududi. Faqat ular o'yinni cho'zsagina raqibini taslim eta oladi. Jahon chempionati 2022 esingizdami? 117-daqiqada Braziliya ham qutula olmadi. Penaltilar seriyasida xorvatlar ustun keldi. Oh, what a goal! What a moment for Croatia! Bu bahsda so'nggi daqiqalarda ketma-ket 2 gol urilgan. Ha, ba'zan 90-daqiqadan keyin bir jamoa uchun o'yin tugaydi. Boshqasi uchun esa boshlanadi. Bu lahza shuni ko'rsatadiki, futbolni 90 daqiqa emas, hakam oxirgi xushtagini chalgunicha o'ynash kerak. Colpo di testa di Kelly! Il colpo di testa di Kelly! Turkiya Chexiya o'yini hisob 2-1. Euro 2024 guruh o'yini. Juda ham muhim golni Jek Tosun kiritdi. Tosun, cue the celebrations! See what full time looks like. APLdagi kurash: Yevropa Ligasi yo'llanmasi zonasi uchun bo'lgan bahsda Chelsea MU ga qarshi dahshatli kambek qildi. Kol Palmer esa shubhasiz o'yin qahramoni. Nerveless, sent the goalkeeper. Sterling, or maybe Sterling's touch and the impetus has gone. Taken quickly. Palmer driving it, it's in! It's in for 4-3! It's absolutely unbelievable! Cole Palmer's won. So'nggi daqiqalarda yutqazish jamoa uchun juda ham alamli ekanligini isboti, javob o'yinida esa nima bo'lganligini juda yaxshi bilasiz. Feet by Mbappe. Oh, what a goal! What a sensational goal! Well, he might be a Galactico. Ko'pchilik bilmaydi, lekin Portugaliyada ham Klassiko bor. Uni haqiqiy ahamiyatini faqatgina futbolni chin dildan sevadigan muxlislar his qiladi. Nima uchun bu o'yin afsonaga aylangan? Fransiya amaldagi jahon chempioni edi. 3-1 hisobida oldinda borayotgandi. Hamma o'yin tugadi deb o'yladi. Ketma-ket 2 gol jamoani qutqardi. With 12 seconds. Chempionlar Ligasi 2019 yarim final javob bahsi. Ushbu o'yindan keyin Tottenhem haqli ravishda finalga yo'l oladi. Lucas Moura with the last kick of the game. The Ajax players collapse to the ground. APLda chempionlik uchun jang. Arsenal yutdim deb o'yladi. 90+8-daqiqada John Stones gol urdi va Arsenalning umidlarini chil-parchin qildi. At the very last! So'nggi daqiqada jamoa darvozaboni o'yinni qutqarsa, inson yoshligiga qaytgandek bo'ladi. Badandagi etlari esa jimirlab ketadi. De keeper komt Standard op 1-1 in de 95ste minuut. Wat is er aan de hand? Bu o'yin 2022-yilgi Jahon chempionati chorak finali. Asosiy vaqtda Argentina terma jamoasi yutayotgandi, biroq Niderlandiya so'nggi gol bilan jamoasiga umid berdi va yakunda penaltilar seriyasida baribir mag'lub bo'ldi. Mana bu golga ta'rifni sizni o'zingiz izohda berishingizni xohlayman. Bu shunchaki savol. Nima uchun buni adolatsiz so'nggi daqiqa deyishadi? Aynan o'sha o'yin hakamning faoliyatiga nuqta qo'ygan burilish bo'lgan deyishadi. Sababini bilganlar bormi? Izohga yozing. Euro 2024 ning finali 87-daqiqa. Bosim eng yuqori darajada. Oyarzabal bitta gol bilan tarix yozdi. And he's tucked it in front of the Spanish fans. 2014-yilgi Jahon chempionati finalida 90 daqiqa g'olibni aniqlash uchun yetarli bo'lmadi. Qo'shimcha taymda Mario Götze oltin golni kiritdi va Germaniya tarixda 4-karra jahon chempioniga aylandi. With finesse and steered beyond Romero. UEFA Chempionlar Ligasi birinchi o'yin 0-4 hisobida PSG foydasiga hal bo'lgandi. Javob o'yinida biz haqiqiy kambek guvohi bo'ldik. Buni nima deb ataymiz? Tarix yoki remontada? Leicester City foydasiga penalti berildi. Mana shu vaziyatda agar gol urilganida tarix butunlay boshqacha yozilishi mumkin edi. Biroq qarshi hujum o'yindagi natijaga mutlaq nuqta qo'ydi. Watford tarixni mutlaq boshqacha yozdi. Shu sababli bu epizod futbol tarixidagi eng dramatik play-offlar lahzalariga kiritiladi. Do not scratch your eyes. You are really seeing the most extraordinary finish here. It almost Nima uchun barcha so'nggi daqiqalar haqida gap ketganida mana bu o'yin eng yuqorisida turishini sababini bilasizmi? City chempion bo'lish uchun albatta bu o'yinda g'alaba qozonishi shart edi. Raqib jamoasi himoyaga yotib olgandi. Aks holda chempionlik Manchester Unitedga o'tib ketardi. 90-daqiqaga qo'shib berilgan vaqtning so'nggi soniyalarida nihoyat gol urildi. Manchester City chempion bo'ldi. Klub 44 yillikda chempionlik sog'inchiga nuqta qo'ydi. Tasavvur qiling, qolgan bir necha soniyagina 44 yillik sog'inchga barham beryapti. Oh, gets it in added on time. Agar videoni shu joyigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ymasangiz uyat bo'ladi. Albatta obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi dasturda yaxshi kayfiyat ila ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.